Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Rasulullohning har bitta ayolga uylanishigining orqasida hikmati bor. Rasululloh bitta Oyisha onamizga qiz bola uylangan. Qolgan hamma ayollari tul beva ayollar bo'lgan. Va har bittasining orqasida katta hikmat bor. Rasulullohning xotini ko'p bo'lgan, xotin voz bo'lgan deb turib, payg'ambarimizga tuhmat tani toshini otayotganlar, agar Rasulullohning hayotini yaxshi o'rganib chiqsa, bu gapni gapirgani tillarini tiyishgan bo'ladi. To'rtta bolasi bor, yoshi bir joyga borib qolgan ayol uylanyapti. Kim? Rasulullohni kuyov qilishlik uchun har bitta sahoba qizini berishga rozi bo'lmasmidi? Abu Saloma vafot etdi. Ummu Saloma onamiz iddasini oxiriga yetkazdi. To'rtta bola bilan qolgan edi Abu Salomadan. Ummu Saloma endi kim erimdan yaxshiroq? Erga tegdi, erini aytgani qilishlik kerak. Iddasi tugadi. Umar ibn Xattob sovchi qo'ydi Ummu Saloma onamizga. Rozi bo'lmadi. Umardan kim yaxshi? Abu Bakr Siddiq sovchi qo'ydi. Unga ham ko'nmadi. Endi Abu Bakrdan kim yaxshi? Qaraylar-da. Ikkinchi xotinga sunnatda uylanayotgan akalar. To'rtta bolasi bor, yoshi anchaga borib qolgan ayolga sovchi bo'lishyapti. Bizi davrga kelib, agar avval sunnat bo'lsa, ikkita xotinga uylanishdik. Hozir undan sal balatroq darajaga yetib qoldimi deyman-da? Ayollarda soni ko'pligidan birinchidan, ajrashganlarda soni ko'pligidan ikkinchidan va boshqa sabablarga ko'ra xotinni 2-3 ta qilishlik hozir zarur bo'lib qoldi. Sunnat deb turib shu ishga qo'l urayotgan ukalar, belda mahkam chigilar. Bolasini olib qolsa uylanaman. Bolasi yo'g'ilga uylanaman. O 2 ta bolasi bilan qolganiga kim uylanadi? Haqiqiy sunnatni tiriltirmoqchi bo'lsangiz, 2-3 ta bolasi bilan bo'lgan, mayli yosh kattaroq bo'lsa ham oling o'g'il bola. Ha, bu sizning ixtiyoringiz. Qiz bolaga uylanasiz ikkinchi yoki bolasi siz, lekin qaraylar-da, sahobalar kimga xardor bo'lyapti? 4 ta bolasi bilan yoshi birga yetib qolgan ayolga. Sunnat uchun uylanib qo'yapsizlar. Jo'raladichda bir qizib ketgan paytida kayfiyatinglar albatta mashaqqat bo'ladi. Keyin ya bo'lmadi deb turib nima qilasizlar? Uch qashib turib irg'ib boryapsizlar. O'shuning uchun 7 o'lchab pas, 8 o'lchab kesinglar. Ikkinchisiga sunnatda uylanayotganlar. Chunki siz sunnatda uylanganingizda ana musulmonlar uylandi deydida, haydavorsa ana musulmonlar deb turib. Sizni o'zingizni shaxsiy aybingizda bilmayapti buni. Shuning uchun o'ylab ish qilaylik. Qabul qilgandan keyin oxirigacha yetkazaylik. Ummu Saloma onamizga mana shu 2 ta ulug' sahoba xaridor bo'lganida ularning ikkalasiga ham rozi bo'lmadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zi xaridor bo'lib keldi. Chunki eri duo qilganda birodarlar Umar ibn Xattobga yo'q dedi. Abu Bakr yaxshi Umar ibn Xattobdan. Abu Bakrga yo'q dedi. Kim qoldi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Shuning uchun men o'lib ketganimdan keyin bolachaqam qanaqa kun ko'rarkin degan g'amni qilgan odam erkak ko'proq pul orttirib qo'ysin demagan payg'ambarimiz. Hamma bolalarga bittadan chek qilib bersin demagan payg'ambarimiz. Chunki bu narsaga hammani imkoniyati yo'qda. Taqvo qilib yashasin, shuni o'zi kifoya qiladi degan edi. Abu Saloma taqvodor edi, Allohning haqiqiy bandasi edi. Kimga qolyapti bolalari? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga. Bir oyinimiz aytib bergan edi. Yuragi kasal do'stini banisaga ko'rgani borsa, endi haligi yuragi kasal odam shu ketar soati yaqin bo'lib qolganini sezib alam qilarmish. Oshnasiga aytayapti. Katta uyda olgan, katta pulni sarflagan, endi hashamatdor dangillama eshik bo'lgan, endi ketib qolyapti-da. Aytayaptiki, qurib ketgan onam deyapti xotini. Men o'lganimdan keyin birortasiga tegsa, men solib qo'ygan uyni, men qilgan mehnat huzurini boshqa erkak kishi ko'radimi?
deb ölmeye turup ahiratını gamını kılıçtı onu ge, kop getirken üyünü namasını kılıyaptı, taşvişini kılıyaptı. Bu buradalar dünya akıllarının nikahlanışı. Bu paskeşli nikahı, hasad nikahı, adavat nikahı. Ha sen ölsen, hatunin ge kalı yaptı, balların yaşadı, yok. Hatunum erge teyse, başka erkek bunu huzurunu köredi. Teyme de makçı da. Endi Abu Salamana qarang. Men o'lgandan keyin albatta erga tekkin. Mendan keyin qiylanib qolmagan. Parvardigor mana bunday kishini bergan meni ayolimga. O'lchovni qaranglar, o'lchovni.